Buyrakini almashtirib beraman shu bolani. Buyrakni almashtirish kerak emas. Buyrakini almashtirib nishlatish kerak bu bolani. O'zimning hisobimdan olib beraman, o'zim hisobim bo'ladimi? Yuring. Faqat davolatasiz, больница ga yotqizib. Больница ga yotirib, davolatib, почка larni almashtirib beraman. Bering, oti familiyasi kim bu bolani? Oti familiyasi kim bu bolani? Niyada bu oti bola? Yuring. Nima yotibdi bola? Больница ga endi yotqizamiz uyda. Qaysi uyda? Onasi taylab ketgan bu bolani. 9-yil. Kim? Спутники найдены. Berib turing, 2019 berib turing, rasmini berib turing. Bu nima, mayda surati? Bu katta surat emas. Yo'q, xo'p, yo'q, xo'p. Ismi familiyasi nima bu bolani? Muslima. Samarqandni qayerdansiz? Tayloq tumani. Tayloq tumanidan? Jondan ham брат lar bor. Adresini ayting, Tayloq katta shahar. Nimada? Urgutni yo'lda adasida. Dilbek restoran bor. Nechinchi maktab? Bu bolani 3-4 yildan beri olib yuribsizlardan, bu bola o'zi taniysizmi? Samarqandga ketdikmi hozir? 4 yildan beri mana shu yerda yuraman. Samarqandga Mana shu yerda o'sha qiz. Qaysi yerda? Mana shu Urgutda. Urganchda o'zi? Topib davolataman, yordam beraman desangiz, man sizni shu qizni topib Hop, manga siz. Sizni oldingizga olib kelib beraman. Yetib Urganchni yerim. Sizda tursangiz, Bo'ldi, hozir ben oyoqqa turzaman Urganchni, yuring. Siz hozir nima, kamerada olib Men kamera bordim, davolagan isboti bo'lishi kerak. Shu bolani davolatib beraman men sizga, yuring. Nereye borish kerak? Qayerda Urganch yerimda? Siz telefonni o'chirsangiz, man telefon qilib shu qizchani olib chiqing deyman. Faqat siz telefonni o'chiring, man telefon qilib so'rayman. Yaxshi, Urganch yerida mashina ayting. Nimada? Nima Ko'zlar masjidni bilasizmi? Ha? Ana shu yoqqa edi. Ketdik shu bolani. Shunga o'xshaymi shu bola? Bu kichkina surati. Xo'p, shunga o'xshaymi shu bola? O'xshaydi. Nimasi kasal bu bolani? Ikki buyrak ishlamaydi. Ikki buyrak ishlamaydi? Ha, borib больница ga yotqizib, tekshirib, nima qilib, Yuring, больница ga olib qaraman. Yuring. Yuring. Mana bu o'zimni qizim. Mana bu Fayziyni. Ha, shu rasmdagi bolami shu? Ha, faqat kichkinaga suratdagini nima qilganman. Bu katta suratdan nima qilganim yo'q. Borib mana tekshirtiring deyapman. Nasini aldayotganim ana masjidni oldida turibman. 2019-yil, bunga 5 yil bo'libdi Yo'q, больница ga. buni nima, bu plastikli bola bu kompyuterdan olib chiqargan suraman. Yo'q. Yo'q, o'sha kompyuterga o'zim borib nima qilib kelganman. Hozir bor kompyuterga. Shu o'xshaymi shu bola? Shu bola o'xshaymi? Hozir kompyuterga ham olib boraman, kompyuterga ham shu bor. Man o'zim Bitta doktorga bordingizmi shunda? Bordim. Eng sog'lom bola ekan Xorazm области bo'yicha.